Olgan sotgan barakalarini bersin. Nechi pul qoldi otasi? 100 15. Bu nechi pul oldi, do'st? 23 000. Barakasi bersin, 20 000 diyor. Nechi pul bo'ldi bu? 22. Barakasi bersin. Do'stim, nechi pul oldi? 13, barakasini bersin. Siz 4 million 52. Do'stim, nechi pul oldi? Jupi qo'ya 36. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Orada. Nechi puldan oldilar buni? 14 milyon 800 bu. 14 million 800. Juda zo'r. Nechi pul olibdi bu, do'stim? Bilmayman ekan. 20 millionga bo'pti bu. Bo'g'oz 20 million, shved zo'r ekan. Qaytibdi. Nechi pul olibdi bu jupiga? Nechi pul bo'ldi? Nechi pul oldi? Barakasini bersin. 17,5 million. 15 million? 15 million bo'pti. 92,5 ga 11 million 200. 92,5 11 million 200. Mashalloh deb qo'yamiz. Yaxshi, zo'r. Do'stim, nechi pul olibdi? 24 million. Barakasini bersin, ha? 24 million. Va mashalloh deb qo'yamiz. Ey otashiga rahmat. Qancha bo'ldi? Barakasini bersin. Sog'liqmi bu? Yo'q, qo'chqardi 4,5 millionga ketdi. Qancha bo'pti aka? Barakasini bersin. Nima yukladingiz buni? 15,5, barakasini bersin. Qo'ylar nechi pul oldi aka? 6,6. 66 ga ketdi. Qo'chqarim bular? Sog'liqmi? Qisir aka, barakasini, barra narsa ekan. Nechi pul oldi, do'stim? 18. Bo'g'oz ekan, ha? Qisir ekan mana. 8 million 300 ming bitta ena bola. Mana ena bola 7,5 million, mana bola 5 million. Yashasi, barakasini bersin. Do'stim, nechi pul oldi bo'g'oz? 38, barakalloh. 38 million mana, barakasini bersin. Qancha bo'ldi? Nechi pul oldi, do'stim? 11 million, barakasini bersin. Nechi pul oldi bu? Qancha bo'ldi aka? Qo'sh, qo'sh akalar, qo'sh. Buchi? Aka bilmadim. Bilib turaman, do'stim. Yana sherik bor, 58 bo'ldi. 58 yashasi, 58 million bo'ldi, barakasini bersin. Buchi? Ichkariga kirib yo'q ekan bu laboniga. Maşallah, maşallah. 41? He, baraka toping. Oltisilarda oxiri 41 ga. He, barakasini bersin, zo'r. 41 million. Buchi, do'stim? 44. 44. O shvedni guli-yu, ha? Nemis. Maşallah, nemis deganlaridan. Jupiga ya? 27, barakasini bersin. Nechi pul oldi bu? Soybek Abdulla. 18 million. Meni olib qo'ying. Bo'ldi, olindi. Hozir ketaman. Kelayotgan birodarlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Barakasini bersin. Ustaga nechi pul oldi hamma jami? Nechi pul qoldi buni? Ketdi, ketdi. Nechi pulda? Nomerda ayting. Sotilang buni? Nechi puldan? 11dan? Nomerda ayting. 91lik. 237 737 48 40 mi? Bo'pti bu. Nechi pul oldi do'stim? Nima bo'ldi? Sotilmadimi? Sinfdoshimiz Aytov Zoirjonga 44. Bu chiroyli nechi pul oldi bu? Bu Bo'g'ozmi, qisirmi bu? bo'g'oz, bo'g'oz bular. Qancha oldi? 44 ga ketdi. Qancha bo'ldi ovoz? 4 million 500. Do'stim nechi pul oldi? 46,5 yashar. Bo'g'oz qancha bo'libdi? 46,5. 4 million 650 ming so'm. Bo'g'oz sovlig'imiz. 19. Bo'g'oz aka 19 millionga mana. Barakasini bersin. Video. 9 million so'rab qo'yibsizlar, ammo qo'chqormi? Yashanglar. 14 million 200 ga ketdi. Ketyapman. Hoji aka nechi pul oldi? Jupi qo'yaq. 9. Nechi pul oldi? 3 milliondan bo'ldi bular. 3 milliondan barakalarini bersin ha. Barakasini 3 milliondan 5tasimi? Sog'liqmi bular? Gapi yo'q. Hamma sog'liqmi? Yashasin, gapi yo'q ammo. Avlik yo'lni zo'ri-yu, ha? Mashallah. Nechi pul bo'ldi? Qo'sh, qo'sh. Oh, Qancha bo'ldi? 12,5. 12,5 bo'ldi. Ular narxini yetmasdi. Bo'pti. Ha, barakasini bersin. Bu-chi? 13 oldi Novvosa ekan bu. Bu nechi pul? 34dan qaytibdi. 34 dan? 34 million. 34 million. Do'stim nechi pul oldi? 14,5 barakasini bersin. Boshqa borib kechqurun. Nechi pul oldi? Sotilmabdi mana. Oh, kelganti. Nechi pul oldi? 17 bo'pti. Nechi pul olibdi? 15,5 bo'lyapti. Barakalarini bersin ha. Vodiy Chorva kanali biz uchrashguncha deb qolamiz. Biz obunachilarimiz mana. Oh mana. Barakalarini bersin ha. Juda zo'r mana. Optim deyapti mana 3 kilogramga 40 ming so'mdan ekan ha. Bananlarimiz bor. Olmalarimiz bor ekan mana. Ha. Yashasin, gapi yo'q. Baraka topsinlar. Nomerlarni aytib qo'ying. 93lik. 935 22 85 ha? Yashasin. Necha kilo odam bular? Necha pul? 45 ming va 40 ming. Yashang, barakalarini bersin. Vodiy Chorva kanali, ha? Yashang. Biz xayrlashmaymiz. Uchrashguncha deb qolamiz, obunachilarimiz. Bizda litsenziyalangan dorilar bor, arzongina yo'lda qilib beradi. Xo'p, chiroyli qilib beradi. Buni do'konlari bor, shaharda ko'proq buni do'konlari mana molga arzon, unaqa qimmat emas. O'zlari kafolatlangan o'zlari. Nomerlarni aytib qo'yamiz. 95lik. 95lik 968 968 068. 0068. Inshaalloh barakalarni bersin, ha.